Assalomu alaykum, avto bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz Andijon mashina bozoridamiz. Xudo xolasa Andijondan kim qanaqa mashina so'ragan bo'lsa, imkon darajasida syomka qilib e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Hozirgi videoyimizni mana shu 13 yilgi 140 ming yuro deyilayotgan Captiva'dan boshladik. Ko'rib turganingizdek, o'zini 3 holatda, 3 ko'rinishida. Xo'p, Captiva 3 2013, 3 avtomobil motorda bo'lishini bilasizlar mashina. Cho'ta gazlari ko'rinmayapti, mashina benzinda ekan. 140 ming yuro deb aytib o'tishyapti egalari. Kraskasini so'ragandim video avvalida. Mana shu old kapotida kraskasi bor, qolgan joyi toza deyilyapti. Mashinani orqadan ham deb ko'rasizlar. Orqadan ko'rinishi. Aka, bu benzinda ekan. O'zini 3 holatda turibdi. Avvalaylik. Hop. Mana uchala qator o'rindiqlari joyida turibdi, ko'rib turibsizlar. Mashina benzin holatda ekan. Xo'p, uni aka motor haqida o'ylar ham yaxshimi? Ta'mirlaydi. Xarajat yo'q-ku, xudo xolasa. Narxi necha bo'l mashinani? Narxini 14800. 14800 kelishiladigan joyi bor. Bor. Telefon raqam beringlar bizga o'chilarga. 33 kodi bilan 557 57 27 telefon qilib to'liq ma'lumot belgilaringizni olasiz. Necha pul borga chiqa oladi? 5,5 ming puli borga chiqa oladi. 5,5 ming puli borga chiqa oladi. Demak, nomerlarini aytib o'tdik. Qiziquvchilari, ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa, bemalol egasini o'zlari telefonlashib kelaverasizlar. Oppa, mana yurgani 141 675 km yurgan Captiva 3 o'zini radno ko'rinishda turibdi, to'r qilinmagan holatda. Xo'p, bozorlar bersin aka. Demak, sog' bo'linglar. Mashinani. Bog'lagidan bir ol tashabbus. Aloqa chiqib orasizlar. Qaysi biri? Qaysi biri? 13 bilan 15 bilan. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan ikkitasi birda, ikkita Captiva 15, 13. 3 ikkalasi ham 3 holatda turibdi. Bunisi 15-yil ishlab chiqarilgan, bunisi 13-yil ishlab chiqarilgan. Bularni aka yurgani qanaqa? Yurgani 150 ming. Tashdi. 150 ming atrofida yurgan. Kraskalarichi? Assalomu alaykum musofir turgan aka-ukalarimiz, diqqatingizga shunaqa go'zal islomiy sovg'alarni 30 ga yaqin katalogdan tayyor holatda keltirdik. Aksiya skidka hisobida shunaqa go'zal joy nomozlarimiz ham shunaqa Qur'oni Karim arabcha o'zbek tarjima tafsir va har xil ko'rinishda razmerlari, ranglari bilan bor. Bizga murojaat qilsa shoshilinglar, O'zbekiston bo'ylab dastlabki bepul holatda manzilingizga yetkazamiz. Va qolaversa shunaqa go'zal bo'lgan soatlarimiz albatta bor. Bizga murojaat qilsa shoshilinglar, O'zbekiston bo'ylab inshaalloh dastlabki bepul holatda manzilingizga yetkazamiz. Qolaversa ayiqchalar ham shunaqa go'zal bo'lgan ayiqchalar farzandingizni xursand qilishga arziydigan darajada sovg'alar bizda bor. Kraskalari toza olamiz. Bu top toza 15. Petnosi bor. Nechta detallar? Mana shu petno bor. Demak, mana shu yerda petno. Bu svetga nima tushadi? Lak, ikkita petno. Lak bor, nayga. Demak, ikkita joyida ko'rsatilgancha joyida petnolari bor, qolgan joyi toza deyilyapti. Gazlari bormi bularni yo benzindami aka? Ular benzinda bo'ladi. Benzin holatda, ikkalasi ham 3 avtomobilli motor, motor haqida u yaxshimi, xarajati yo'qmi? Bechiqim. Narxlari necha pul aka bularni? Narxlari aytib qo'ya olamda, bu yaqin. Narxi 17 yangdan tushib beramiz. Nariga 18 dan tushib beramiz. Nariga 2015 18 ming kami bor, bunisi bunisi 17,5 dan. 17,5 kami bor kelishiladi. O'zimiz nomimiz. Naq puli bolalarga kerak beriladi. Bank ham chiqaveradi. Naq sanayman deganlarga arzonroq qilib kelishtirib beriladi. Agar bank qo'ymoqchi bo'lsa ham kelishib beraveramiz deyapti. Qiziquvchilarga telefon raqam beramizmi? Beramiz. Ayting. 99. 99 kodi bilan 810 25 42. Telefonlashib uzoq yaqin deylar kelaverasizlar. Andijon mashina bozoridan do'stlar, Captiva'ni ikkisi 2011 yil ishlab chiqarilgan. Captiva 2 o'zini radno holatda turibdi-ganda, ana to'r qilinmagan, uch qilinmagan, o'zini radno ko'rinishda turibdi. Mashinani aka, probegi qancha bo'ldi? 139 ming. 139 ming yurgan mashina. Kraskasi qanaqa buni aka? Bir tomchi ham yo'q. Top toza. Demak, kraskasi toza, 139 ming yurgan. 3-chi pozitsiya avtomat. 3-chi pozitsiya avtomat korobka Captiva 2. Osilay ko'rsatib qo'yamiz yaqindan mashinani. O, benzinmi aka bu? Benzin, gaz bundan qo'yilmagan. Demak, o'zini mana shu 3 avtomobillik motori benzin holatda ekan. Gaz qo'yilmagan deyilyapti, balonlari o'rtacha, orqa oynada tonirovka. Salonni ko'ringlar. 139 ming yurdi deyilyapti. Mana avtomat korobka, bilasizlar, 11-yilligini mexanikalari ham bor. Bu avtomat korobka. Do'stlar, mashina benzinda. Ko'raverasiz, uchala qator o'rindiqlari ham joyida turibdi.
Hop, aka buni narxi nech pul? Buni 15800 aka, kam bu. 15800 kelishiladigan joyi bor. O'zim nomimda. O'zingiz nomingizda so'ragan hujjat qilib beriladi. Dubl hujjat qilaman. Variant barda so'rab qolsa nima deysiz? 10000 bo'lsa, ha. Bankga beramiz aka. 10000 yuborga bankga bera olasiz. Telefon raqam berelim qiz ko'chalarga. 91lik 91 kodi bilan 605 6707. Telefonlashib uzoq yaqindagilar kelaverasizlar. Bermaysiz aytamizmi? Buncha bermadim, cho'qasi. Yo'q, dalil bergan yo'q ular aka. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Kommentariyada Gentra Lacetti Lansal yili pastrog'idan ko'rsating. Ha, deb 22 23 ko'rsatayman deganlarga mana 17-yilgi Gentra birinchi paysdami aka bu? 3-chi paysda avtomat korobka ekan. Hoslar bilan birgalikda tanishib o'tamiz mashina bilan. 1.5 obyomli o'zining rodnoy zavodskoy motori. Bu yerda ko'ryapsizlar, 4-chi pokoleniya metan gaz qo'yilgan ekan. Motor haydovi yaxshimi? Xarajat yo'q-a? Yo'q. Xarajat yo'q. Yurgani qancha bo'ldi aka mashinani? 110 000 km yurgan, 2017 kirasiyasi qanaqa? Oldi, mana shu chap qanot bilan orqa chap qanotda ikkita detalda, qolgan joylari toza. Demak, eshitdingiz do'stlar, hozir sizlar bilan birgalikda salonlarni ham ko'rib o'tamiz. Balonlarga e'tibor berib qo'ysak, yangi yaxshi holatda ekan. Yuqorida lyuk va salon. E'tibor beringlar. Chrome, Mers Rul, Mers Sedina, Mers Bar. Xo'p, o'zining radnoy magnit fonu. Bu yerlarga e'tibor berasizlar. 100 mingdan oshiqroq yurgan mashina ekan. Ular ustanovka qilinganmi aka, mana shu ishlaydimi hozir? Kalitni ochib ishlaydi endi bu. Kalitni ochsa mana shu sedinalari ustanovka qilingan ekan, ishlaydi ekan. Xo'p. Mana orqalarigacha qo'yilgan ekan o'sha sedinalar. Shunga ham bo'lganmi bu? Shunga ham bo'lgan ekan do'stlar. Krilolarigacha. Xo'p, orqada e'tibor berib qo'yasizlar. Gaz 90 tami? 90 talik. 3tami 90 tami? 3ta. Dumaloq. Zapas balon i pollar aytib o'tilganda shunga bo'lgan ekan mashina. Xo'p, buni narxi nech pul endi aka? Qanchaga? 13 000. Kelishiladigan joyi bor deyilyapti. Xo'p, savdosi qanaqa bo'ladi aka buni? Kelish kelganda aka ustidagi elchi beramiz. Demak, ishki bozlari xaridorlar kelsin, mashina tepasidagi o'y qila olamiz deyilyapti bu degani. O'tib beramiz. Aha. Haligi puli mashina ma'qul kelib qolsa, pulidan ozmoz muammo bo'lib tursa ham kelishaveradimi? Kelishaveradi. Telefon raqamini beraylim qiziquvchilarga. 93 kodi bilan 445 2035. Telefonlashib kelaverasizlar uzoq yaqindagilar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Takuma ko'ringlarchi, ikkita xohlasanglar oq, xohlasanglar qora ikkita chiqib qolibdi. Bilasizlar, O'zbekistonga 2007, 2008, 2009 yillar kirib kelgan mashina. Qisqa muddat o'sha Tracker bilan singari shu 1 yil oralig'ida kirib, 1-2 yil oralig'ida kirib sotildi, keyin sirasi to'xtatilgan-a bular. Bularni aka texnik holati qanaqa endi? Chiqimi yo'q. Motor haydovi yaxshi, xarajati yo'q. Bitta kalitga yonadi. Kraskalari qanaqa? Kraskalari bor. 40-50% kraskasi bor. Yillari 2007 dedizmi? 2008 ikkalasi. 2008 ikkalasi ham. Ikkalasi ham mexanika korobka. Bularni narxlari qanaqa endi aka? Qorasi 6,5 mingdan o'tib beramiz. Qora 6,5 ming kami bor, kelishiladi. Buchi 5800 dan o'tib beramiz. Bu 5800 kami bor, kelishiladi. Yaxshi narx aytdi. O'sha Nexia olmoqchi bo'lib yurganlarga bir qiziqsa bo'laveradigan variantdan ekan, deyarli puli bir xil. Buni ham bir qiziqishga meni ko'rsanglar, endi bu hali inomarka mashina turiga kiradi, chunki bu sinfdagi mashinalarni bilasizlar o'zingizlar. Mana ko'ringlar, bu oqi. Bu 5800 deyilayotgani. Bunisi bunda ham metan bormi aka, oqda ham? Oqda ham metan bor, bunda ham metan bor, mana ko'ryapsizlar. Nechtalik, 90 tami, 100 tami? Ikkalasi ham 100 talik metan. Takuma. Mana bunda ham 100 talik metan ko'rishingiz mumkin. Bu qorasi do'stlar. Salonlariga e'tibor beringlar. Ikkita oldoyni elektron, multimediyali rul, shu mexanika korobka. Texnik holatlari yaxshi deyilyapti ikkalasini ham. Bunisi nech pul edi? 6,5. Bunisi 6,5. Bu 1.8 motor bo'ladimi? 1.6. 1.6 bo'ladimi? Bo'lmasa. Ana rasod qilmaydi-a? Yo'q. 1.6 motor. O, mana Nexia Nexia 2larning motorini singari ekan, 1.6 motor ko'ryapsizlar. Metan gazining reduktori, xarajati yo'q deyilyapti. Aka, bularni qarang, qiziquvchilarga
Neç pul pulu olsa bir oras. Ya fakat nakka mı savdası? Nakka olsa yakışı. Şimdi imkan kadar bir oramızdan bir. 4000 pulu var ki. İnşallah Allah olsa 4000 pulu olsa hep çıkar bir oradı. Telefon numarası verelim kız kuçular ya. 90 kodu bulan. 172 70 01. Uzay yakın değil telefonlaşıp geliyor orası da. Herkes soru olmazsa bir mi gelse etki şey buladın mı bugün? Bunu bugün bulmadı. Bugün sağda bulmadı. 2 pazar olanı 57 gün parasını benim oldu. Demek evvelki pazar 57 gün bu verilmeyen oku? Şimdi çıkışı. Birinci çıkışı. Bu arada.